Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar, Fura bozori kanali obunachilari. Bugungi videorolikimizda mana shu KAMAZ sotiladi, срочно sotiladi ekan. Yili 96 yil. Metan gaz ham bor, 800 yuztalik balon. 400 km yuradi bitta zapravka bilan. Narxi 23 ming dollar kelishib beradi. Qashqadaryo viloyati Guzar tumanida ekan. Hamma yeri noldan terilgan, 100% ishga tayyor. Srochno sotiladi, pul zarur deyapti. Telefonlar 91lik 964 07 77. Yana bitta nomer 90lik 721 03 50. Mana shu nomerlarga telefon qilib savdolashishingiz mumkin. Hamma yeri 100% ishga tayyor. Keyingi videolarda qanaqa mashinalar kerak bo'lsa, video tagiga yozib qoldiring. Video yoqsa like bosing. Hammaga rahmat. Sog' bo'ling.